Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda To-do Mail moduli bo'yicha ko'rib chiqamiz. Ushbu modul yordamida korporativ emaillarni to'g'ridan-to'g'ri Odoo tizimi ichida boshqarish mumkin bo'ladi. Birinchi bo'lib, asosiy menyudan Mail moduliga kirib olamiz va chap tomonda panelda papkalar ko'rinadi va bular Inbox, o'qilgan, Drafts, Send jo'natilingan. Draft bu qoralama, Spam va Trash, ya'ni korзина va spamlar, Archive, arxivlangan xabarlar. Inbox papkasiga kiramiz. Xat ustiga bosilganda o'ng tarafda uni mazmuni ochiladi. Xatni o'qib bo'lganingizdan so'ng uni tepasida menyu orqali belgilash, ya'ni o'qilmagan qilib belgilash yoki o'qilgan qilib belgilash. Archive, ya'ni xatni arxivga o'tkazish. Move to tugmasi orqali xatni istalgan boshqa papkaga o'tkazish mumkin bo'ladi. Misol uchun, o'qilganga, spamga yoki undan boshqaga ko'chirishimiz mumkin bo'ladi. Tepadagi Compose tugmasini bosish orqali yangi xabar yozishimiz mumkin bo'ladi. Ochilgan oynada qabul qiluvchi email manzilini, xatning mazmuni, mavzusini, ya'ni subject va matnni kiritamiz hamda Send tugmasini bosib jo'natishimiz yoki Draft, ya'ni qoralama holatda saqlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Yuqoridan Configuration menyusiga o'tamiz va u yoqda Accounts qismini bosib, bu yoqda ulanish holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Connection OK, ya'ni to'g'ri ulangan. Yangi hisob qo'shish uchun New tugmasini bosamiz va bu yoqda Account name, ya'ni hisob uchun nom, Identity, email va yuboruvchi nomi, Incoming, ya'ni kiruvchi manzil, Outgoing, chiquvchi server manzillarini kiritib olamiz. Sozlab bo'lgach, Test Connection tugmasini bosib, ulanishni tekshirishimiz mumkin, testlashimiz mumkin bo'ladi. Configuration menyusidan Folders qismiga o'tib, qaysi papkalar Odoo bilan sinxronizatsiya qilinishini boshqarishimiz mumkin. Sinxronizatsiyadan so'ng barcha xatlarni papkalar bo'yicha saralangan holda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu bilan To-do Mail bo'yicha instruksiya darsimiz tamom. Salomat bo'ling.